Kuzqish mavsumiga tayyorgarlik ko'rish, tabiiy hamda texnogen xususiyatli favqulodda vaziyatlar sodir bo'lganda obyekt va tuman favqulodda vaziyatlar davlat quyi tizimi xizmatlarining hamkorlikdagi harakatlari. Ayni mavzudagi navbatdagi maxsus taktik o'quv mashqlari Sariosiyo tumanida o'tkazildi. Tafsilotlar navbatdagi lavhamizdan o'rin olgan. Dastlab o'quv mashqining rejasiga ko'ra Sariosiyo tumani Madankon mahallasidagi Sharg'un City aholi maskanida favqulodda vaziyatlar davlat quyi tizimi xizmatchilari shaxsiy tarkibining saf ko'rigi o'tkazildi. Shundan so'ng shartli ravishda hududdagi ko'p qavatli uylardan birida is gazi bilan zaharlangan fuqaroni xavfsiz joyga evakuatsiya qilish bo'yicha amaliy mashg'ulotga kirishildi. Ma'lumki, joriy yilning 1-sentyabr sanasidan boshlab respublikamiz hududida muntazam ravishda jamoatchilikni keng jalb qilgan holda yong'indan ogohlik umummilliy kampaniyasi amalga oshirilmoqda. Shu bois Surxondaryo viloyati favqulodda vaziyatlar boshqarmasi hamda Sariosiyo tumani favqulodda vaziyatlar bo'limi xodimlari 5-sonli umumta'lim maktabida bo'lishib, mening kasbim o't o'chiruvchi mavzusida yong'in qutqaruv texnikalari va maxsus asbob-anjomlar namoyishi orqali targ'ibot ishlarini amalga oshirishdi. Tumandagi 9-sonli maktabgacha ta'lim tashkilotida bo'lgan mas'ullar profilaktik targ'ibot tadbirlarini o'zgacha ko'rinishda tashkil etishdi. Ular tarbiyalanuvchilarga yong'in o'chirish avtomobili va o't o'chiruvchilarning rang-barang rasmlarini bo'yash mashg'ulotini o'tishdi. Shu orqali bolalarga yong'in qanday hollarda sodir bo'lishi mumkin va yong'in paytida qanday harakat qilish lozimligi o'qitildi. Mas'ullar shuningdek tumandagi avtomobillarga yoqilg'i quyish shoxobchasi ham yong'in sodir bo'lgan vaqtda obyekt va tuman favqulodda vaziyatlar bo'limi xodimlarining harakatlari mavzusida o'quv amaliy mashqini o'tkazishdi. Nazorat, profilaktik tadbirlar, hamkor tashkilotlar vakillari ishtirokida mahallalar kesimida xonadonbay amalga oshirildi. Fuqarolarga yong'in xavfsizligi qoidalariga amal qilish, is gazidan zaharlanishdan saqlanish bo'yicha zaruriy ko'rsatma va tavsiyalar berildi. E'tiborli tomoni, viloyat miqyosida bu kabi profilaktik tadbirlar keng ko'lamda davom etmoqda.